Yo va hammaga salom, obunachilar. Bu man Timofey va bugungi videoda biz horror o'ramiz va bilmayman, bu qanaqa horror, nimani bosish kerak, boshqacha tilda shekilli. Iye, voy javno, san birinchi salomlashing kerak edi. Mayli, uzr, salomlashma. Yo va hammaga salom, obunachilar. Bugun man Jan O'zbek Pro, bugungi videoda esa horror shu o'ynaymizda. Xullas, salomlashuv Zuri Zuri Zuri. Yo, hammaga salom, aziz obunachilar. Bugun O'zi bu Hacker Hacker 777. Uni ismini o'zgartira olmadim. Nima, xafa bo'lmaysizlar. Bugun biz horror olamiz. Ketdi. Ketdi, cho'zmaymiz va ketdi. Ketdi. Obunachilar, ketdi. Birinchi man bosay, man unga bosaylik. Kim bosib yuborgan? Bosdim, hech nima bo'lmadi. Bak, endi uni ko'rsat. Nima deyapti? Ey, ey, jin. A, nimadirga bosdim, yes. Ey, urma. Uzr, man anitga bosyapman Man knopkaga. bosdim nimadirga, lekin ey, Ha, ana. ana. Ammo man fana Bermadi, qattasizlar. Nima bo'lyapti? Shu qo'rqinchli. Sizlar ham ani qatishda emas, hozir o'la, ani o'lib bo'lmaylik. O'zi qora, yana Iye. qayerdadir paydo bo'ldik, salom. Salom. Ekan. Ja, militsiya emas, e. Politsiya. Nima bo'ldi? Nima qilish kerak bu yerda? Ya, man, man. Yo'q, Qatmayapti. Manda ham nimadir. Ey, voy, mana. Ana bu. E, kelinglar, endi выживание qilamiz shekilli. Yo'q. Qalaysan, полицейский? E, Yo'q. kelinglar, mana orqamdan yuringlar. Obunachilar. Yana полицейский orqamizda yuryapti. Ha, yaxshi. Xonasida bo'ldi. E, o'n yerda nimadir bor ekan, boraylik, ko'raylik. Ha, ana ko'ryapmanmi? Nima? Блин. Yo'q, man shuni singdish kerak. Tez tez kuchli bo'lyapti. E, ocholmayapman. Man sani urgim kelmayapti, mani sanga bilmas. Ishlamayapti. Bor ekan, nima bor ekan? E, ключ bo'ldi, topdim. Bo'ldi, kel, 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 kel. Och, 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 eshikni. Day, uylar. Bo'ldi, ochildi. Obunachilar, qo'rqinchli bo'lyapti. Nima qilamiz? Bekitinglar. I mana yerda. Nima bo'ldi? Yuragim, men hozir kimdirda ketdi. E, kimdir bu yerda paydo bo'lib, qochib ketdi. E, bu yerda steyk bor ekan, uchalalar uchun. Bittasini oldim. E, qornim o'zi ham och ekan. Obunachilar. Shu qo'rqinchli. Yuragim uryapti, obunachilar, to'g'risini aytsam. Yuragim uryapti. Anita o'tib ketgani va shu qo'rqinchli. Bor edi. Endi raundga kirarkan. E, uxlaylik, uxlash mumkin ekan. E, day, day, day. Turinglar. E, E, unga joy yo'q ekan. voy. Turamiz, obunachi. Uxlab bo'lmaydi ekan. Qo'rqinchli bo'lyapti. Qanday ochamiz buni? Obunachilar, menga qo'rqinchli. E, nimadir uzdim. Nima? Bitta unaqa narsa turibdi-ku, uzib oldim uni. Mana yana bittasini uzdim. Ko'chada hech kim yo'qmi? Yuragim uryapti. Bo'lmasa ko'chaga chiqaylik. Полицейский Bilaman, baribir полицейский. Bo'lmayapti. Nima qilamiz? Ey, do'stlar. Ha? Nima? E, qani? Mana yerdami? Yo'q, yo'q. Maydonmi? E, ketdik, qochinglar, ey. E, bu yerda o'tib bo'lmayapti. Ey, nega bor? Mana qochish kerak. Ey, raundga kiramiz. Stop. Round. Kirgoz report. Buzish kerakda, nimadir ochish uchun bir joyda bosish kerak, ochiladi. Ey, ochilmayapti-yu. Rostini. E, mana shu yerda qanday ochish kerak? Sindirib bo'lmayapti ham mana shu eshikni. Sindirib bo'lmaydi ekan. Obunachilar. Obunachilar, shu E, mana yerda yana bitta kartina bor ekan. E, qanaqadir kartinalar tagida nimadir bo'lsa-ya, siz ko'ringlarchi. Ha, rostdan ham. Bo'ldi, bitta boshqa kartina yo'q. Mana ikkita eshikda bek. Nima qilamiz? Ey. Uf, ko'chaga chiqib, ammo baribir chiqib bo'lmayapti. Bloklar sindirsa bo'ladi. Ey, biz endi qo'laylik operator. Ay, yo'q. O'shaning uchun To'xtab tur. Bunachilar ketdi. Hech nimani bari bunachilar ketdi. Hech nimani ana baribir- endi sindirib. I, to'xta, sindira olasanmi? Ha, sindira olyapman. Ammo qattiq. Kim tu? Islom, To'xta, sindirib tuzvordi. ko'rayman. Yer rosa qattiq ekan, sindirib bo'lish bo'lmaydi shekilli. Yo'q, sindirib bo'ladi, mana oq. Ammo kech bo'ladi ekan. Mana sinyapti. Qaysi eshikni? A, bu eshikni sindiryapsanmi? Ha. Hammasi Manga hech kim xalaqit bermay tursin, hozir yana boshqatdan sindirib olish kerak. No, yaxshi. Obunachilar, sindiryapti. bizda skinimiz просто sizlarga to'g'ri ko'rinmayapti. O'zi yaramayapti hech qanaqa skin. Iye, I, nima? Manda hali shunaqa ko'rinadi. Ey, hech nima bo'lmadimikan? Sinmayapti. Sinmayapti. Nima qilamiz? Qani? Divanlar ham sinar ekan. Mana ular avvali bo'lmasa shu rostdan ham hech narsa sindirib bo'lmayapti baribir. Ey, mana doskalarni sindirib ko'raylik. Sindir bo'lmayapti. Yo'q, mana yerdagini sindir. Ey, Javlon, sen nima deb qilding? Sindira olmadim. Yo'limdan chiqma. Yerdichi, yer Yana sindira oldim. Ana sindira oldim doskani. Sindira olding? Ha, kelinglar. Sindirilyapman. Ammo sen blokni oldingmi? Yo'q, blok olmadim, lekin sindira oldim. Yur. Ana bitta nimadir u yotibdi. Sandiqda man qarachi. Ey, ana. Qoch. Ana, Ey, bunaqa ключ. narsa turibdi. Ochdim. Yes. Obunachilar, qo'rqchi bo'lyapti. Buni Ovoz. yerdan kimdir o'tib ketdi. Qanaqa o'tib ketdi? Hammamiz urib kimdir ostidan o'tib ketdi, Javlon. Qo'rqinchli bo'lyapti lekin. Biz qanaqa komnatada turib bo'ldik? Biz boshqa Militsiya joydamiz. yo'q hech qayerda. Qo'rqib ketdim. Qo'rqyapman, ey. Menga ham qo'rqinchli bo'lyapti, obunachilar. Ey, bu qanaqa? Qoch, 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 qoch. Ey, qanday qochaman? Shov oldi, yordam. Mani ham. Ey, mani ham tushyapti. Ey, to'xta, to'xta, to'xta. Ey, ichini ko'rib ketyapman. Ey, och. Ey, qoch. Endi kimdir paydo bo'ldi, eshitdilar, ko'rdilaringmi? Sandiqda kalit bor ekan. Orqaga qaytib bo'lmayapti. Nimaga? Orqaga Ey, rostdan qaytib bo'lmayapti, to'g'riga yuramiz masalan. Ey, yuragim uryapti. qaysi bir eshik? Ey, qaysi eshikka ishlaydi? Mana eshikka ishlar ekan. Ey, kim birinchi boradi? Men boraychi. Jon o'zimga kuroki bo'ldi. Ey, qo'rqyapman bunachilar. To'fa. Paydo. Ana ключ. Men qachib qoldim. Yo'q, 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 bunachilar. Пошел. Bitta shuncha sandiq ekan. Ey, urma, to'xtab tur. Men hamma sandiqlarga qarab chiq. Ey, steak bor ekan. Bittasini ber. Bitta 3 4 ta ekan. Mani kimdir urdi. Men urib qoldim bilmasdan. Topolmayapman. Bu kalit qanaqa eshikka? Iltimos, dars sohasida. Ey, mana mana. Eshikka mana. Ey, yana. Mana. Voy, bilmasdan. Mana. Eshik oldim. Ololmayman. Angel Harus Meti. Angel Harus Meti nima degani obunachilar? Menimcha shu angelda bizni qo'riqlash uchun. Shu rostdan angel bo'lsa kerak. Ana tarjimada bu farishta obunachilar. Angel bu farishta. Ochildi. Ana. Секретный проход. To'xta, sandiqlarda hech nima yo'q ekan, qo'rg'on. Hech narsa yo'q ekan. Kiramiz. Obunachilar, qo'rqyapman. Kelinglar. Arqamdan yuringlar. Tusholmayapman. Nimadir Qoch! bo'ldi. Ayam telefon qilib qoladi. Baqa yuramiz. I mana baqa yuraylik. Mana shu yerdan chiqib bo'ldi domo. Yo'q, bu qaytar ekan. To'xtanglar. Aqa yurishimiz kerak shekilli. Aqa yurolmayapman. Aqa yurolmayapman. Obunachilar, nimadir bo'ldi. Mana kitobni topdim. Sinden terbik niye? Mana ketdi. Nima qilyapsizlar? Tashlab ketdi, nimadir bo'ldi. Ey, tushinglar pastga, nimadir qilishimiz kerak. Bu tepaga chiqish-u, qanday baqa boramiz? Angel sindi. Man orqaga qaytyapman. Qanday nima qilish kerak? Bo'lmayapti. O'shada aqa bormayapti. Man yangi joyni topdim. Mana, mana qanaqadir shu ajoyib. Ha, rostdan ham yangi joy Islom baqa kerak. Mana yerdan blokda. Qo'n, qo'n. Yo'q. Qo'n, obunachilar. Mana yerda sizlar, mana yerda bo'ladi. Yo'q, to'la bor ekan. Yo'q. Yo'q, bu yerga kirma, bu yerda bunaqa ekan. Bekitinglar. Endi bloklarni ko'pligini qara. Lekin Qatib bo'ldi. Nima? Bloklar bu yerda yo'q. Manda bor. Qo'yib bo'lmayapti. Xo'p, bo'pti. Nima qilamiz keyin? Qani? Mana yerga tushaylik. Yangi xona topdingmi? Yo'q, mana yana qonlar. Mana yerdagi Mana ключ topdim. Ketdik. Manimcha baqa. Och. Mana. Bu yerda shunisi yo'q. Блин. Islomjon. Yo'q, yordam beringlar, kim bo'lsin? Obunachilar, qo'rqyapman. Man uryapman hozir. Mayli, ikkinchi qismi ichalik shu bilan. Ana, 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 ana. Obunachilar, nimadir bo'ldi. Obunachilar bo'lsin. Mayli, birinchi qismni tugataylik, ketdi. Obunachilar, ikkinchi qismi hali chiqadi. Mana Ona, ona. Ana u. Mayli, Etga bormanglar. Adam qo'y. Hammaga xayr, sizlar bilan mandim Sirkufay Pro va bu videoda biz o'tdik, horror o'tdik. Mayli, obunachilar, agar o'tib bo'ldik, mayli. Xayrlashib olinglar sizlar ham. Hammaga xayr, aziz obunachilar. Bugungi videoda man Hacker 777 dan. Agar video yoqqan bo'lsa, like va obuna bo'linglar. Ha, like, obuna qo'yinglar. Hammaga xayr, obunachilar. Bugun man Jon O'zbek Pro edim. Mana yerda arvoh turibdi. Xo'p, ungacha kelmagangacha like va obuna bo'lishni esinglardan Obunachilar, like, obuna qo'yinglar. Anditta arvoh turibdi. Hammaga Hammaga xayr.